Bir juma ma'ruzasida aytdim, hali uzoq bo'lmadi, bir 3-4 juma o'tdi shekilli. Bitta voqeani aytib berdim. Bir olim kishi ilmidan kibrlanib qolibdi, ibodatidan kibrlanib qolibdi. Yana istig'for aytibdi, orqasidan tavba qildim, Alloh kechirmani debdi-yu, lekin tush ko'ribdi. Tushida bu kibrlandi. Buni jazosi nima? Qozi hukm qilayotganmish, qozini ayonlari o'tirganmish bundoq ikki tomonda. Hammasi o'lim bunga, kibrlandi, o'lim debdi. Shunda bittasi aytibdiki, bir marta kibrlanganiga buni o'lim deb yubormanglar, tavba qilsin. Ha? Va mana shuni yuvsin amali. Nima qilib yuvadi desa, shu shaharni kezib eng bir jirkanch, pastkash degan bir insonni borib, qo'lini o'psin. Ana shu kibrini yuvadi shu degan ekan. Uyg'onib ketsa tushi. Bu tush menga bu bir bashorat bo'ldi qanaqadir. Shuni qilay shu ishni deb, ertasi kuni aylanib yurib shaharni bir qarasa axlatxonani oldida hamma yog'i kir, to'rvasini ushlab olgan bir soch soqoli o'sgan bir g'arib inson o'tirgan ekan. Shuni borib qo'lini o'pay, eng pastkashi shu bo'lsa kerak deb borib assalomu alaykum deb qo'lini olib o'pmoqchi bo'lganda yuziga bir tarsaki tushiribdi. Ey nodon, sen o'zingni qo'lingni o'p. Seni kecha o'limdan olib qolgan men edim. Sen kimni qo'lini o'pmoqchi bo'lyapsan? Avliyoulloh ekan, Allohning avliyo bandasi ekan u. Eng pastkash o'zingsan, o'zingni o'zing qo'lingni o'pib qo'y, ana shunda bo'ladi degan ekan. Shuning uchun azizlar, biz o'zimizni juda ko'p baho berib yuboramiz ba'zan. Ammo bizdan ko'zimizga g'arib ko'ringan bandalar balki qiyomatda yuqori rutbalarda o'tirishi mumkin. Allohning valiyulloh bandalari bo'lishi mumkin. Shuning uchun biz ko'pincha aytamizki, mana shu jumadan chiqayotganda ham oyoq kiyim to'g'rilab qo'ying. Yoyinki uyda, hovlida yoki shundoq darvozadan chiqib har zamonda ko'chani supurib qo'ying. Yoki o'zingizni paypog'ingizni o'zingiz bir yuvib qo'ying. Mana kibrni sindiradigan narsalarda bu. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'zlarini kiyimlarini o'zlari tikardilar. Ayollari bor edi, bo'lmasa shundoq otib yuborib, mana tikib qo'y desalar bo'ladi, lekin o'zlari yamardilar kiyimlarini. Nega Rasululloh bo'lsalarda, eng bashariyatning buyugi bo'lsalarda, Rasulullohdan bashariyatda, inson zotida Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan o'tadigani yo'q. Qiyomatga qadar ham kelmaydi. Lekin yamardilar. Mana shu narsalar insonni, demak azizlar, kibrini sindiradi.